Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Navbatdagi ma'ruzamizda, ya'ni 7-chi ma'ruzamiz radiotexnik tizimlar va radioliniya parametrlarini o'lchash deb nomlanadi. Texnologik jarayonlarni boshqarish tizimi temir yo'l transportchilarining murakkab xilma-xil majmuasida alohida o'rin tutadi. Jumladan, tashishlarni samarali tashkil etishda lokomotiv, vagon, yo'l, elektr ta'minot va bundan tashqari bir qancha tashish ishlarida to'g'ridan-to'g'ri ishtirok etuvchi temir yo'l xo'jaliklari va tashkilotlar o'rtasida ish yuzasidan operativ ma'lumot almashishni talab etadi. O'z navbatida bu murakkab texnologik jarayonlarni boshqarishni aloqa tizimlarini shu nuqtai nazardan radioaloqa tizimlarsiz tasavvur qilish qiyin. Umumiy holatda barcha turdagi radioaloqa tizimlari ma'lum darajadagi radiotexnik tizimlarga asoslanadi. Radiotexnik tizimlar bu radioto'lqinlar yordamida axborotni uzatish, qabul qilish yoki so'ndirishni amalga oshiruvchi elektron qurilmalar yig'indisidir. Radiotexnik tizimlarning asosiy afzalligi shundaki, bunda simli aloqa liniyasining yo'qligi va radioto'lqinlar yordamida harakatdagi obyektlar bilan aloqa o'rnatish imkonini yaratishdir. Shuning uchun temir yo'l transportida radiotexnik tizimlarni qo'llashdan asosiy maqsad harakatdagi tarkiblar mashinistlari bilan axborot almashishdir. Radiotexnik tizimlar aniq ishlash sharoiti va qaysi turdagi radiostansiyalar bilan ishlashi bo'yicha quyidagicha sinflanadi. Birinchi rasm. Umumiy holatda bizani temir yo'l transportida foydalanilgan radiotexnik tizimlar bir nechta parametrlar bo'yicha sinflanishi mumkin. Birinchisi radiostansiyalarni o'rnatish joylari bo'yicha bo'linishi. Bu statsionar va harakatdagi radiostansiyalar keyingi parametr bo'yicha bo'linish, ya'ni uzatiladigan va qabul qilinadigan xabar turi bo'yicha, bu hammamizga ma'lumki, analogli va raqamli signallarga asoslangan. Keyingi parametr bo'yicha, ya'ni uzatiladigan radio signalni chastotasi yoki to'lqin uzunligi bo'yicha bo'linishi. Masalan, 3 kilogertzdan 30 kilogertzgacha bo'lgan radio to'lqinlar, buni biz juda past chastotali radio to'lqinlar yoki millimetrli radio to'lqinlar deb ataymiz. Keyingisi 30 kilogertzdan 300 kilogertzgacha bo'lgan radio signallar, buni biz past chastotali radio signallar yoki kilometrli to'lqinli radio signallar deb ataymiz. Keyingisi 0.3dan 3 megagertz chastotadagi radio signallar, buni biz odatda chastota bo'yicha o'rta chastotali yoki to'lqin uzunligi bo'yicha gektometrli radio to'lqin deb ataymiz. Keyingi turdagi, ya'ni 303 megagertzdan 30 megagertzgacha bo'lgan chastotali to'lqinlar, buni biz yuqori chastotali yoki to'lqin uzunligi bo'yicha dekametrli radio to'lqin deb ataymiz. Keyingisi 30dan 300 megagertzgacha bo'lgan radio to'lqinlar, buni biz juda yuqori chastotali radio to'lqinlar yoki metrli to'lqinlar deb ataymiz. Keyingisi 0.3dan 3 gigagertzgacha bo'lgan to'lqinlar, buni biz chastotasi bo'yicha ultra yuqori chastotali to'lqin uzunliklari to'lqinlar yoki decimetrli to'lqin radio to'lqinlar deb ataymiz. Keyingisi 3dan 30 gigagertzgacha bo'lgan radio to'lqinlarni esa biz chastotasi bo'yicha o'ta yuqori chastotali yoki ularni to'lqin uzunligi bo'yicha santimetrli radio to'lqinlar deb ataymiz. Keyingi turdagi parametrlar bo'yicha bo'linishi, bu ya'ni chaqiruv turi bo'yicha, bu asosan barcha turdagi aloqa tizimlari o'zi 3 xil chaqiruv rejimida ishlashi mumkin. Bu aloqada yoki biz individual chaqiruv deymiz. Keyingi turdagi chaqiruv bu guruhli yoki gruppovoy vizov deymiz. Undan keyingi chaqiruv turi esa aylanma yoki sirkulyarniy vizov. Bu bizda asosiy o'sha radiotexnik tizimlarni chaqiruv turlari bo'yicha bo'linishi. Keyingisi radiotexnik tizimlarni ish rejimlari bo'yicha bo'linishi, ya'ni simplex, yarim duplex yoki duplex. Undan keyingi parametr bo'yicha bo'linishi, bu ularni, ya'ni radiotexnik tizimlar asosida biz quradigan tarmoqlar yoki radiotolq tarmoqlar bo'yicha bo'linishi. Bu birinchisi to'g'ridan to'g'ri tarmoqlar, ya'ni radio сети прямой видимости deymiz. Keyingisi radio relayli tarmoqlar, keyingi undan keyingisi trunking tarmoqlari, undan keyingisi uyali radioaloqa tarmoqlari.
Bu radio tarmoqlari bizda yo'l transportida mobil aloqa vositalari fanidan sizlarga ma'lum. Keyingi turdagi radiotexnik tizimlarning bo'linishi bu ularni xizmat ko'rsatish hududi bo'yicha, ya'ni chiziqli hududli bo'linish, keyingisi zonali yoki lokal tarmoqchi deb ataladi. Barcha turdagi radiotexnik tizimlar temir yo'l transportida quyidagi texnologik radio tarmoqlarini jumladan поезд радиолокасы ПРС, бекет радиолокасы СРС ва оператив тамырлаш радиостанциясы радиолокасы РОРЭС ларны ташкил этишке хызмат кылады. Шу сабабли радиотехник тизимлар курулмалары кандай максатларда пайдаланышыга карап орнатылыш жайлары хам ар кыл болушу мүмкүн. Масалан, стационар радиостанциялар алоқа узелинде, алоқа үйүндө ёки temir yo'l bekatlarida yoki perigonlardagi maxsus konteynerlarda o'rnatilib, odatda poyezd dispetcheri va mashinistlar yoki bekat bo'yicha navbatchi va mashinistlar o'rtasidagi ma'lumot almashishni ta'minlashga mo'ljallangan. Hozirgi kunda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatida barcha temir yo'l bekatlari RS46NC yoki 43RTS ITCM стационар радиостанциялар билан жиҳозланган. Стационар радиостанция 46MC RS46MC поезд ва оператив таъмирлаш радиолокаси тармоқларида гектометрли, яъни 0.3 МГц-дан 3 МГц-гача ёки метрли 30 МГц-дан 300 МГц-лик толқин диапазонларида, жумладан 2.113 ва 2.115 МГц-лик толқин частоталарида simplex rejimda ma'lumot uzatish yoki qabul qilishni, bundan tashqari 151.725-dan 156 MHz to'lqin diapazonida 25 kHz farq bilan 172 ishchi kanallarni eta chastotalarni tashkil etishga mo'ljallangan. Quyidagi ikkinchi rasmda RS46MC radiostansiyasining tashqi ko'rinishi va tuzilish sxemasi keltirilgan. Umumiy holatda RS46MC радиостанциясы комплекты, радиоутказушы узканалар курылмасы, антенна фидер курылмалары, абонент терминалы, микрофон ва педаны өз ичиге алады. Бунда асосий блок радиоутказушы узканалар курылмасы RPO болып, радиосигналларны узатыш кабыл кылыш амалга ашырып, куйдагы кичик блокларны өзүдө жамлайды. Экинчи Б расым. АЦК рақамли канал адаптері. Кабелли алоқа линиялары бойынша ұзатылушы ва қабыл қылынушы радиосигналларны ikkita юнәліш бойынша мультиплексерлаш ва демультиплексерлашны амалге ашырады. ЦК8 рақамли коммутатор хисобланып, өз ичиге марказий процессор ЦП ва рақамли сигнал процессоры ССП-ны алып, каналларны матрицалы көрінішті коммутация қылышыны таминлайды. Кейінгі блокымыз ЭП электр таминат блоки болып, өзгеручан 220 вольтлик күшланышны өз блоклары үшін керек болген 24, 5 ба 12 вольтлы өзгермас токке айландыры берішіні амалге ашырады. Кейінгі блокымыз АПУ радиостанция пультларыны башқарыш адаптер, радиостанция пультлары ПУС-1 ва ПУС-2 құрылмаларыны ва ішіні рақамлы коммутатор білін маслаштырады. Кейінгі блокымыз УПП қабыл қылыш ұзатыш құрылмасы соғынып, ұзатылушы ва қабыл қылынушы радиосигналларыны модуляция ва демодуляциясыны таминлайды. Кейінгі турдагы радиостанциямызда, яғни 43 RTS ITCM модельдегі радиостанция, стационар радиостанция хисобланып, бұл асосан поезд ба оператив тамырлаш радиолокас тармақларды гектометрли, яғни 0.3 МГц-дан 3 МГц-гачан, яки метрли 30 МГц-дан 300 МГц-лі толқын диапазонында жумладан 2.113 ба 2.115 МГц-лі ва 2.444 ва 2.464 МГц-лі частотал диапазонында ма'лумот uzatishga mo'ljallangan. Bundan tashqari
150-dan 156 MHz-gacha bo'lgan to'lqin diapazonida 50 kilogersli farq bilan 120 ta IŞ kanallarini, chastalarini tashkil etishga mo'ljallangan. Quyidagi 3-rasmda 43 RTS ITCM radiostansiyasining tashqi ko'rinishi va tuzilish sxemasi keltirilgan. Radiostansiyaning konstruktiv asosini blokli unifikatsiyalangan shkaf tashkil qilib, 3A rasm, odatda bu bloklar chiziqli qurilma, bog'lovchi qurilma bloki, UAVS bloki, chaqiruvchi va uzatgich qabul qilgich kabi kichik bloklarni o'z ichiga oladi. Mazkur radiostansiyaning Dense TSM, ya'ni poyezd dispetcheridan mashinist poyezd mashinistiga ma'lumot uzatishini ko'rib chiqamiz. Birinchi, radiostansiya simli aloqa liniyasiga LTR 3B rasmiga qarashingizni iltimos qilamiz. Radiostansiya simli aloqa liniyasiga LTR, ya'ni chiziqli transformator orqali ulanadi. Bu esa shulg'amlardagi katta qarshiliklar hisobiga radiostansiya elektr zanjirini katta kuchlanishlar o'tishini oldini oladi. Keyin chaqiruv signali bilan bir vaqtda zanjirga pult blokiga, ya'ni o'zgarmas tokni boshqaruvni qabul qilish blokiga tomonidan qabul qilinuvchi o'zgarmas tokni boshqaruvchi signal ham uzatiladi. Buning natijasida RP2 relesi va RB60 vaqt relesi ishga tushadi. RB60 vaqt relesi o'z navbatida uzatgich qabul qilgich bloki zanjirini RP1 relesini to'qli holatga keltiradi va radiostansiya boshqaruvchi signal ta'sir davomida uzatish rejimini amalga oshiradi. LTR dan, ya'ni chiziqli transformatordan qabul qilingan chaqiruv signali tanlab ulanishni qabul qilgich PIP blokiga qabul qilinib, ulanishning ikki shassali kombinatsiyasi asosida ishchi shassada tanlanib, mantiq kommutator qurilmasi, ya'ni KLU blokiga va to'xtash qabul qilgich PO'ga uzatiladi. Mantiq kommutator qurilmasi KLU dan o'tgan chaqiruv signali RS relesini ishga tushiradi. RS relesi esa o'z navbatida RP relesini orqali PUPT blokini qayta boshqaruv komandasini qabul qilishga tayyorlaydi. Bu vaqtda bloklash generatori GB taxminan 2.5 sekundlik vaqt davomida ishga tushib, analiz qiluvchi qurilma AU orqali boshqaruvchi radiostansiya SR34 radiostansiyasiga 1343 Gz'li javob signalini uzatishini ta'minlaydi. Agar radiostansiyalarning aloqa signali bo'yicha bog'lanishida nuqsonlar kuzatilmasa, u holda boshqaruvchi radiostansiya, ya'ni SR34 radiostansiyasida radio nazorat chirog'i yonishi kuzatiladi. SR34 radiostansiyasi odatda bu poyezd dispetcheri oldida xonasiga qo'yilgan bo'ladi. Keyin GB blokli generator tomonidan 2.5 sekundlik uzun to'liq bir martalik uzatish amalga oshirilgandan keyin u ticker, ya'ni katta pauzali qisqa vaqtli uzatishli ish rejimiga o'tadi. Bunda tanlab ulanish qabul qilinish shastasi olingandan keyin uzatgich kuchaytirgichlari UPR1, UPR2 va uzatgich bloki PRD'lar orqali quyidagi ketma-ketlikda GB, AU, RS, RP2, UPR1, UPR2 va PRD bloklar orqali 1000 Gz'li chastotali lokomotiv chaqiruv signali efirga tarqaladi. Agar dispetcherdan 40-100 sekund oralig'ida PUPT blokiga boshqaruvchi signal kelib tushmasa, RP2 relesi to'xtasiz holatga o'tib, qabul qilish kuchaytirgichlari UPR1, UPR2 lar ulanishi va PO blokida to'xtash rejimini, RB60 vaqt relesi esa uzatgich qabul qilish bloki zanjirini boshqaruvchi RP relesini to'xtasiz holatga keltirib, radiostansiyani qabul qilish rejimiga o'tkazadi. Keyingi turdagi radiostansiyalar, ya'ni
harakatdagi radiostansiyalar deb nomlanadi. Biron bir harakatlanuvchi obyektlarda o'rnatilib yoki xizmat ishchisi tomonidan olib yurilishga mo'ljallanib, shu nuqtai nazardan qaralganda ushbu turdagi radiostansiyalar mobil yoki olib yurilishi turlarga bo'linadi. Mobil radiostansiyalar temir yo'l transportida poyezd va manevr harakatlari, maxsus yo'l vagonlari mashinist kabinasi o'rnatilib, harakatlanuvchi tarkib holatiga haqida DNS PCM, ya'ni poyezd dispetcher va mashinist va DSP PCM bekat bo'yicha navbatchi va mashinist o'rtasidagi ma'lumot almashishni amalga oshiradi. Bunga misol qilib 42 RTM IP CM turdagi radiostansiyani keltirish mumkin. Quyidagi 4-rasmda 42 RTM IP CM mobildagi radiostansiyaning tashqi ko'rinishi va tuzilish sxemasi keltirilgan. Radiostansiya 3 xil ish rejimida, jumladan qabul qilish, navbatchi qabul qilish va uzatish rejimlarida ishlashi mumkin. Radiostansiya qabul qilish rejimida ishlaganda radio signal antenna A orqali uzatgich qabul qilgich blokidagi qabul qilgich PRM qurilmasi orqali qabul qilinib, bir vaqtning o'zida qabul qilish kuchaytirgichi UPR va tonal shahruvchi qabul qilgich PTV va ga uzatiladi. Bunda RV20 vaqt relesi ishga tushadi va 15-22-22 sekunddan keyin qayta bloklanadi. RV20 vaqt relesi OPR'ni ishga tushiradi va boshqarish putidagi chaqiruv nazorat chirog'ini yonishni ta'minlaydi. Bu vaqtda Karnay, GR1, GR2 va mikrotelefonlarga chaqiruv signali uzatiladi. Mikrotelefon olinishi bilan suhbat boshlanishi mumkin. Agar 15-20 sekund ichida mashinist yoki uning yordamchisi tomonidan mikrotelefon olinmasa, u holda RV20 vaqt relesi to'xtsizlanadi va radiostansiya navbatchi qabul qilish rejimiga avtomatik ravishda o'tadi. Navbatchi qabul qilish rejimi. Bu holatda mikrotelefon boshqarish pultidan olinmagan va sxemadagi barcha relelar to'xtsiz va kirish chaqiruvchi bloklangan holatda bo'ladi. Bunda telefon mikrotelefon TF olinishi bilan RP relesi orqali ishga tushadi va RB20 vaqt relesiga bog'liq bo'lmagan holda qabul qilish kuchaytirgichi UPR ta'minotlanadi va ish holatiga qaytadi. Radiostansiyani uzatish ish rejimiga o'tkazish uchun tangenta bosiladi. Buning natijasida kuchaytirgich UMK1 va RB60 vaqt relesi orqali uzatgich bloki PR ta'minlanadi. Ovoz signali UMK1 dan uzatgich PRD modulyatoriga uzatiladi. Tangenta qo'yib yuborilishi yoki uning bosilish vaqti 80 sekunddan ortgan holatda RB60 vaqt relesi avtomatik tarzda uziladi va radiostansiya qabul qilish rejimiga o'tadi. Radiostansiyani uzatish holatiga qaytarish uchun tangentani bosish yetarli hisoblanadi. Chaqiruv signalini uzatish uchun mashinist yoki uning yordamchisi tomonidan boshqarish pultidagi chaqiruv tugmalari 4-rasm A4A rasmiga qarashingizni iltimos qilamiz. Boshqaruv pultidagi chaqiruv signallari DSP, LOK, LIN va DNS'lardan birini tanlab bosishi talab etiladi. Shu tugmalarda mos ravishda tonal chaqiruv generatori GTV ma'lum chastotadagi signallarni ishlab chiqaradi va bu vaqtda RV4 vaqt relesi 4 sekund ichida uzatish bloki PRD'ni ta'minot bilan ta'minlaydi. Chaqiruv signali GTV'dan uzatgich bloki PRD'ga modulyatorga uzatiladi va chaqiruv signali mikrotelefon TF va Karnay GR1 tomonidan eshitiladi. Kuchaytirgich UPR ish holatida bo'ladi. Ishchi kanal boshqarish pultidagi sonli tugmalardan birini tanlaganda ulanadi. Keyingi turdagi radiostansiyalar bular olib yurilishi radiostansiyalar deyiladi. Ya'ni bu turdagi radiostansiyalar asosan o'z elektr manbayiga ega bo'lib, asosan quyidagi xizmatchilarni: temir yo'l vokzal xodimlari, poyezd tuzuvchilari, ta'mirlash xodimlari, yo'l xo'jaligi xodimlari, elektriklar, signallashtirish, markazlash, blokirovka va
qo'riqchilar tomonidan ish yuzasidan suhbatlarni amalga oshirish uchun olib yurishga mo'ljallangan. Bu turda gradus sensorlar bizda asosan O'zbekiston temir yo'lida Motorola kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan telefonlar bilan ta'minlangan. Radiotexnik tizimlar ish sifatini eksploatatsiya jarayonida bir nechta ko'rsatkichlar bo'yicha baholanishi mumkin. Jumladan, radiotexnik tizimlarda nutq eshitilish aniqligi, nutqning tushunarligini qarab ko'rilishi ko'rsatkich hisoblanib, uzatishdagi to'g'ri qabul qilingan nutq elementlarining so'z, ovoz ulushi bilan aniqlanadi. Normativ hujjatlar bo'yicha nutq eshitilish aniqligi bir nechta sinflarga bo'linishi mumkin. Jumladan, birinchi sinf nutq aniqlik darajasi 90% dan yuqori, ikkinchi sinf aniqlik darajasi 85-90% aralig'ida, uchinchi sinf nutq aniqligi darajasi 78-85% aralig'ida, to'rtinchi sinf nutq aniqlik darajasi 60-78% aralig'ida, beshinchi sinf nutq aniqlik darajasi 60% dan kam, ya'ni bunday holatda o'z-o'zidan suhbat eshitishi juda yomon holatda bo'ladi. Ya'ni abonentlar o'rtasidagi ma'lumot almashishda radio ovozlarni, radio signallarni uzatishda telefonlardagi nutqlar yoki bizani ovozli signallarimiz eshitilishi judayam past holatda bo'ladi. Keyingi turdagi ko'rsatkich bu radio texnik tizimlarning xarakterlarga bardoshligi, tizimning tashqi ta'sirlar sharoitida o'z funksiyasini bajara olish qobiliyatini ko'rsatib, bu ko'rsatkichning sonli foydalanishi uzatishdagi xatolik ehtimoli bilan baholanish mumkin. Keyingi turdagi ko'rsatkichimiz radiotexnik tizimlarning xalaqlardan himoyalanganligi, tizimning tashqi elektromagnit xalaqlardan himoyalanganligini ko'rsatib, odatda shu maqsadda shovqin so'ndiruvchi qurilmalardan foydalaniladi. Keyingi turdagi ko'rsatkich radiotexnik tizimlarning o'tkazuvchanlik qobiliyati. Qabul qilingan axborotni juda qisqa vaqt kutishsizlarsiz qayta ishlash qobiliyatini ko'rsatadi. Misol uchun, saralash bekatidagi radiostansiyaning o'rtacha 1 soatlik yuklamasi 0.105 va 0.11 erland. Ya'ni bu degan bizda radio liniyamiz, radiostansiyamiz 3-6 minut band holatda bo'lishi mumkin. Keyingi ko'rsatkichimiz radiotexnik tizimlarning elektromagnit moslashganligi. Bir vaqtda ko'zda tutilmagan radioelektron qurilmalar tomonidan radio xalaqlarga bardoshli yoki ularga elektromagnit xalaqlar ko'rsatmasdan ishlash darajasini ko'rsatadi. Keyingi turdagi ko'rsatkichimiz radiotexnik tizimlarning ishonchli aloqa o'rnatish masofasi. Bu ko'rsatkich amaliyotda radio liniyaning quyidagi parametrlarga bog'liq: uzatilayotgan signal to'lqin uzunligi yoki chastotasiga, uzatuvchi va qabul qilinuvchi antennalarning balandligi, radiostansiya joylashgan joy relyefiga, tashqi ta'sirlar yoki ob-havo o'zgarish holatiga bog'liq bo'lishi mumkin. Umumiy holatda to'g'ridan-to'g'ri ulanish prinsipiga asoslangan radio tarmoqlarda radio tizimlarning ishonchli aloqa o'rnatish masofasi yoki radiusi quyidagicha aniqlanish mumkin. R barobar 3.157 ko'paygan qovus ichida ildiz ostida H1 plus ildiz ostida H2. Bunda H1 va H2 uzatuvchi va qabul qiluvchi antennalar balandligi hisoblanadi. Bugungi darsimizdan asosiy maqsad bizani radiotexnik tizimlar bilan tanishish, ularni umumiy ish prinsiplari bilan va ulardagi ularni ish faoliyatini ko'rsatadigan parametrlarni bilish. Bizni keyingi darslarimizda, ya'ni radio tarmoqlardagi radio tizimlardagi o'lchashlar mavzusi mavjud bo'lib, bunda biz o'lchanadigan parametrlarni aniq me'yorlarni ko'rib chiqamiz.